alaykum aziz o'quvchilar sizlar bilan navbatdagi darslarimizni davom ettiramiz sizlar esa muntazam bizni kuzatib boring darsimizning mavzusi o'zbek tilining boyish manbalari umumxalq ishlatadigan so'zlar umumxalq ishlatmaydigan so'zlar darsimizning maqsadi o'zbek tilimizning boyish manbalari nutqimizdagi umumxalq ishlatadigan va umumxalq ishlatmaydigan so'zlar haqida bilib olamiz matnlarni o'qiymiz undagi so'zlarni guruhlariga ajratamiz matndagi asosiy fikrni tahlil qilamiz aziz bolajonlar diqqat qiling rus tilidan o'zbek tiliga o'tgan so'zlarni topib namunadagidek yozing namuna stol stul karavot parta divan hurmatli o'quvchilar so'zlarni davom ettiring quyidagi berilgan so'zlarning ma'nolarini bilib oling va ular ishtirokida gaplar tuzing atlas albom yoki kitob tarzida nashr etilgan geografik xaritalar to'plami bir tomoni yaltiroq shoxi mato material gerbari quritilgan o'simliklar to'plami gimn davlat birligining ifodasi ramzi sifatida rasmiy suratda qabul qilingan tantanali kuy maklatura chiqindi qiyqim yoki ishlatilgan qog'ozlar festival san'at ko'rigi san'atning turli yoki hamma sohalari bo'yicha vaqti vaqti bilan o'tkazib turiladigan ommaviy ko'rik va shu munosabatlar bilan bo'ladigan bayramlar o'zbek tilining ichki imkoniyatlari ichki manba orqali boyigan so'zlarni bir ustunga boshqa tildan kirgan so'zlarni ikkinchi ustunga yozing интернет, самови, компютър, идерача, резюме, достона, аренда, гюлхона, турист, светофор, абади, коллекция, рюкзак, календар. issiqxona predmet o'simlikshunos kema soz aziz o'quvchilar jadvalga diqqat qiling ichki imkoniyatlar orqali kirgan so'zlar masalan samoviy boshqa tillardan kirgan so'zlar internet hurmatli o'quvchilar yuqoridagi so'zlardan foydalanib jadvalni to'ldirishga harakat qiling savollar yuzasidan o'ylanib darslikdagi ma'lumotlarni takrorlashni unutmang o'zbek tilida so'z boyligining boyishi qaysi manbalarga asoslanadi ichki manba orqali so'z boyligi qanday ortadi tashqi manba orqali so'z boyligi qanday ortadi rus tili orqali lug'atimiz qanday boyiydi boshqa tillardan o'tgan so'zlar hisobiga ham lug'at boyishi mumkinmi asoslang hozirgi o'zbek adabiy tili fanining etimologiya bo'limida qanday izlanishlar olib borilmoqda so'zlarning kelib chiqishini izohlaydigan lug'atlar qanday nomlanadi umumxalq ishlatadigan so'zlar tilimizdagi ko'p so'zlarni hammamiz tushunib birday qo'llaymiz masalan qo'l kuz yaxshi yomon qizil ko'k 1 2 3 men sen ular bor kel ket va bilan chunki uh voy voh va boshqalar bu so'zlar faol so'zlar deb ham ataladi ular tilning asosiy so'z boyligidir bulardan tashqari umumxalq ishlatadigan juda ko'p so'zlarimiz bor so'zlar ishlatish doirasiga ko'ra so'zlashuv uslubiga xos so'zlar kitobiy so'zlar uslubiy betaraf so'zlar guruhiga ajratiladi masalan so'zlashuv uslubiga xos so'zlar kitobiy so'zlar ko'k moviy chiroyli suluv bola farzand odam inson quvonmoq shodlanmoq matnni o'qing asosiy fikrni aniqlang Mirtemirning temurning o'zbek qirg'iz adabiy madaniy aloqalari tarixidagi xizmatlari sezilarli va samaralidir u qirg'iz xalqi tarixi adabiyoti madaniyatining bilimdoni edi qirg'iz folklori va yozma adabiyotining chin ixlosmandi bo'lib ali to'qonboyev tugelbay sidiqbekov chingiz aytmatov temirqul umidaliyev singari mashhur adiblar bilan qadrdon edi muhimi shundaki amir temur qirg'iz xalqining qariyb bir million misradan iborat manas eposining yarmini o'zbek tiliga mehr muhabbat bilan tarjima etdi va bu ish har ikkala xalq hurmatini qozondi bugina emas amir temur o'tmish va zamonaviy qirg'iz adabiyotidan o'zbek tiliga o'girilgan qator sheriy tarjimalarining muallifi sifatida diqqatga sazovordir mirtemurning qardoshlar mavzusida bitgan asarlari orasida qirg'iz xalqiga bag'ishlangan sherlar ham bor shoirning qirg'iz diyoriga qilgan ko'plab safarlarining natijasida dunyoga kelgan qirg'iziston qirg'iz xalqiga chig'alay va boshqa asarlarida qardoshlar do'stligi ulug'lanadi o'zbek xalqining qirg'iz xalqiga muhabbat tuyg'ulari o'z aksini topadi aziz bolajonlar topshiriqqa diqqat qiling umumxalq ishlatadigan so'zlarni matndan foydalanib topishga harakat qiling aziz bolajonlar hozir aqlimizni charxlab olamiz shug'ullanuvchi zina topshiriq ushbu model bo'yicha so'zlar toping bir necha varianti -e, bo'lishi mumkin oq qor olma tugma koptok atirgul kitobxon namuna sifatida so'zlardan foydalanib birinchi zinamizga oq so'zini qo'yib beraman qolgan zinalarga so'zlarni qo'yib zinala, zinalarni to'ldiring matnni o'qing siz uchun qiziq bo'lgan ma'lumot haqida o'rtoqlashing ninachi bilasizmi qaysi jonivor yeb to'ymas arslon yoki bo'rida deb javob bermoqchi bo'lasiz yana kimdir o'ylab turib qushlar bo'lsa kerak chunki ularning ba'zilari kuniga tutib yeydigan hasharotlari o'z vazniga to'g'ri keladi deishi mumkin biroq dunyoda eng yib to'ymas mavjudot niynachi ekanligi hech kimning xayoliga ham kelmaydi ha xuddi shunday ninachi ikki soat ichida qirqta pashsha va mayda chivillari paqqos tushiradi bordiyu u arslondek bo'lganidami bir o'tirishda butun bir sigirni yeb qo'yishi hech gap emas edi bunday yeb to'ymasning qornini to'ydirishi oson emas pashshani hamma joyda topish mumkin bo'lsa da ninachi qorin tashvishida kun bo'yi turli joylarda ov qilib yuradi aziz bolajonlar umum xalq ishlatadigan so'zlarni aniqlang endi ninachi dala va bog'lar uzra uchib yurib qanchadan qancha zarar kunanda hasharatlari qirib tashlashni tasavvur qilish mumkin Zarar kunanda hasharatlarni qirib foyda keltirsa lichinkasi mayda baliqlarni yeb baliqchilikka zarar keltiradi demak matnimizdan umum xalq ishlatadigan so'zlarni topishga harakat qilamiz Umum xalq ishlatadigan so'zlar bilasiz joni bor, yeb to'ymas katta foyda hashorat diqqat qiling aziz bolajonlar rasmdagi qahramonni taniyapsizmi tarifini o'qing qahramonning ismini ayting o'zbek qahramonlik dostonining timsoli mard jasur qo'ng'irot elining urug' boshchisi boybo'rining o'g'li bu alpomish barakalla bolajonlar mashhur alpomish dostonidan keltirilgan parchani o'qing umum xalq ishlatmaydigan so'zlarni toping burungi zamonda o'n olti urug' qo'ng'irot elida dobonbiy degan inson o'tdi dobonbiydan alpinbi degan o'g'il farzand paydo bo'ldi alpinbiydan tag'in ikki o'g'il paydo bo'ldi kattakonining oti boybo'ri qo'ydi kattakonining otini boybo'ri qo'ydi kichkinasining otini boysari qo'ydi boybo'ri bilan boysari ikkovi katta bo'ldi boy sari boy edi baysarı, boy boybo'risi esa shoh edi mazkur eldagi bir to'yda to'y egalari vorisi yo'qligi tufayli boy boybo'ri va boy sariga mulozamat ko'rsatmaydilar ular farzandsizlik dashnomini eshitib aka uka voris topish niyatida uch kun yo'l bosib shohmardon pirning ravzasiga borib qirq kun yotib xudodan farzand so'rashadi qirqinchi kuni maqbaradan ovoz keladi boybo'ri senga xudoyim bir o'g'il bir qiz berdi yolg'iz emas egiz berdi boy sari senga egiz emas yolg'iz qiz berdi aziz bolajonlar matndan foydalanib umumxalq ishlatmaydigan so'zlarni topishga harakat qilamiz burun alp shoh pir voris bi diqqat qiling xulosa nutqimizda doimo qo'llana bermaydigan so'zlar ham bor ular turli sabablarga ko'ra kundalik turmushda tez tez qo'llanavermaydi bunday so'zlar umumxalq ishlatmaydigan so'zlardir bunday so'zlarni yana nofaol so'zlar ham deyishadi xalq ishlatmaydigan so'zlarni quyidagi guruhlarga ajratish mumkin atamalar terminlar shevaga xos so'zlar kasb hunarga oid so'zlar eskirib qolgan so'zlar tarixiy so'zlar istorizmlar arxaik so'zlar arxaizmlar yangi paydo bo'lgan so'zlar neologizmlar olimma, o'zlashma so'zlar aziz o'quvchilar umum xalq ishlatadigan va umum xalq ishlatmaydigan so'zlar haqida Venn diagramma tuzing diagrammada darslikdagi nazariy ma'lumotlar aks etsin Umum xalq ishlatadigan so'zlar ma'nosi ishlatish doirasi umum xalq ishlatmaydigan so'zlar ma'nosi ishlatilish doirasi aziz o'quvchilar ikkala so'zlarning bir biriga qiyoslang berilgan so'zlarni qaysi guruhga mansubligiga ko'ra quyidagi jadvalga joylashtiring issiq quyosh leksika fonetika lug'at bormoq o'qimoq ishlamoq yaxshi tez aniqlovchi badan balkon vazelin vazirlik imkon import intizom palto panjara farzand ota ona stadion o'yin surma telefon tepalik uvol oshnon non uloq chang chehra egri eshik ekin elektron qadam qovurmoq qaychi hovli hovuz shuning uchun biz siz ular afsus 5, 6. morfologiya tuzmoq tanlamoq aziz o'quvchilar jadvalga diqqat qiling birinchi ustundagi jadvalga umum xalq ishlatadigan so'zlarni ikkinchi ustundagi jadvalga esa umum xalq ishlatmaydigan so'zlarni ajratib yozing rasmlarni diqqat bilan tomosha qiling ertak qahramoni qanday timsol ertak mazmuni bo'yicha u nimaning qurboni bo'ldi roja ochko'zligi tufayli o'z nafsining qurboni bo'ldi lug'atga e'tibor qarating badnafs nafsi yomon nafsini tiyolmagan g'ariza instinkt odatlanish niknafs nafsi axloq doirasida nafsi yaxshi matnni o'qing umumxalq ishlatadigan so'zlarning tagiga bir chiziq umum xalq ishlatmaydigan so'zlar tagiga ikki chiziq chizing matn oxirida berilgan topshiriqlarni bajaring hozirgi oddiy nutqda nafs so'zi ba'zan hayvonga asosan insonga nisbatan qo'llanadi va nafs deganda kishining o'zining jismoniy talablarini qondirishga bo'lgan intilishini tushuniladi shu intilish kishida me'yordan ortiq yoki axloq doirasidan tashqari bo'lsa unday kishini nafsi yomon yoki badnafs yoxud nafsini tiyolmagan kishi deb ataydilar agar me'yorida va axloq doirasida də bo'lsa uni nafsi yaxshi yoki ya nek nafs kishi deydilar agar nafsoniy talabi me'yoridan kam bo'lsa unday kimsani nafsi o'lik yoki nafsini tiygan kishi deyiladi va axloqda husn hisoblanadi insonda aql bo'lgani uchun aql nafsni idora qilib turadi hayvonda aql bo'lmagani uchun uning nafsini g'ariza ya'ni instinkt boshqaradi shuning uchun hayvon nafsoniy talablarni tajovuz yo'li bilan ham qondiradi bu jihatdan insonning hayvondan farq qiladigan yeri uning aql yordamida nafsini tiya olishidir nafsni tiya olgan shaxsning insonligi tiyolmaganning hayvonligi ortiq bo'ladi topshiriqlar matn mazmuniga mos sarlavha toping matndagi nafsi och so'zi bilan bog'liq antonim so'zlarni toping nafsi yomonlik qanday oqibatlarga olib kelishi mumkin matnga berilgan sarlavhalardan mosini tanlang nafs inson nafsi ochko'zlik nafsi och nafsi to'q nek nafs nazari to'q har qanday vaziyatda ham inson o'zini boshqara olishi nafsining hojasi bo'lishi lozimligi haqida unutmang aziz o'quvchilar vaqt oliy hakam shunday ekan sizlar bilan yana diydor ko'rishguncha xayrlashib qolaman xayr salomat bo'ling